Bismillah. Sabr qiling, kelin. Ichingizda qurtingiz bormi, nima bola? Bizni uyda ovqatni kattalar boshlaydi, xo'pmi? Ey dadasi, kim esmi siz ham, ey? Hozir, mana. Pishdimi ovqat? Hozir boryapman mana. Hozir. 1 minut. Oh, oshmi? Bitta tualetga kirib chiqay hozir. Voy, tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir. Bu kishiniki nuqul ovqat payt tutadi. Hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz ochqab ketdi, kelasizmi? O'l, o'lib ket murdashav. Uzr. Hozir. Fuh, qo'y hidi bo'pti. Popalarimni almashtirib chiqay. 1 minut, hozir. Ina hozir ochlikdan o'laman. Excuse me, excuse me. O'lay. Endi qayerga? Achotim yirtiq kelin oldin oqlay. Cho'tingni kuydirib chiqqur. Sorry, sorry. Ham dada. Qara, bismillah. Dilnoza qizing telefon qilyapti. Alo. Ha. Aha. Bo'pti. Hop. Qani endi, bismillah. Padaringga la'nat. Hozir 1 minut. Jim o'tiring, och qoringa yoqadimi? Nima sen yeringmi? Eshityapman, kelin. Mana senga qanaqa kabel qo'y deganim uyga. Zamikani bo'lib portlabdi-ku. Oddiy kabel qo'y. Sifatsizdan qo'ydingmi? Man senga artikul kabellardan qo'ygin degandim. Buni ichidagi simi toza misdan. Har bir metri bor-ku, tekshirilgan. Yozda ham, qishda ham cho'tki ishlaydi. Zamikaniya bo'lmaydi, portlamaydi, tokni zo'r o'tkazadi. Agar mana shu kabellardan uyimizga polni o'tkazsak, ishon butun umr xizmatimizni qiladi. Zo'r ekan. Bo'pti, kayfiyatni buzmaylik. Qornim och qolgan, osh olinglar. Qani, bismillah. Absamad. Bola Absamad, dard Absamad. Ye, jo'ra. Rizqim qo'shilgan ekanda, ha? Ke, ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani. Boshla. Yo, san boshlasan, kattasan. Ammo kattaman, ha? Ha. Man boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'lim yuvay dosan. O'lib ket, o'lib ketlaring, bo'ptimi, xo'pmi? Yur sen. Yozsin. Tir. O'ylab qiliq. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Ha, jiribsizlarmi? Shukur, shukur. Doktor amakisi kelyaptimi? Kim kelyapti? Kim kelyapti? Hey, bekor aytdingizda shu gapni. Yoshligida men qo'rqitib qo'yganman. Ana doktor amaking keldi, ana doktor ukol uradi deb. Miyasida qolib ketgan travma olgan. O, jiyan, doktor yo'q, hazillashdim, hazillashdim. Ke, ke, o'tir, o'tir. Ke bermagan. Yo'l jinni. Ah, jinni ekan-ku. Jinni amaki. Davay, qizdan unaqasini so'rab keluvdik. Ha? Kattalar so'raydi, otang so'raydi. Endi qizingizni anaqasini so'rab keluvdik. Ha? Men bittada tentak. Qo'lini so'rab keldik demoqchi, sovchi. Ha, endi qiz bor uyda sovchi keladi-da. O, tegma unga, Lo'laga berib yuboramiz uni. Kim? Nima deyapsan? Hep o'layda. Shu Lo'la deb bekor aytdingizda. Shu yoshligida Lo'laga berib charaman deb qo'rqitganman. Endi miyasida qolib ketgan travma olgan. Ha, Lo'la yo'q, jiyan, hazillashdim, hazil. Jinni amaki aldamadi unaqa. Ha, yana nima bo'ldi? Sumak deb o'ylayapti-da, surnaydi. Yoshligida travma olgan. Sumak qisganda og'rigan. Bu so'rnay-u jiyan, so'rnay, so'rnay. Ha, surnaymi? Ani deb. Yo'q, xolos. Ha, mayli. Olib o'tiringlar, qani, olib o'tiringlar. Olingizlar, olingizlar. A nega o'g'lingiz yemayaptilar? Ha, voy o'layli. Biz mehmonga borganda anonimiz bor, parolimiz. Men Bitib imashara qilsam olar, bo'lmasa yo'q. Ha, ishorani qiling unda, yesin, o'tirmasin. Olam, давай, bas. Ya, choy iching. Mana shu langardan ichay. Rosa yaxshi ko'raman. Qashqadaryoda langar o'ta tog'da chiqyapti-da. Bismillah. Tuyaday chanqabdi, ha? Давай. Qizingni aniq qilay. Ha? Gaplashib ko'raylik deyapti. Ha. Xullas, mana bachacha yoqdi menga. Nozgina travmachasi bor ekan, uni hal qilsa bo'ladi. Men rozi. Davaram ke, kakacha ber, kakacha ber boboga. Amaki, man beraymi kakacha? Travma borda, travma.